Qor maza yog'yapti. Qor ощущение beradi odamga. Misol, ertagi kunga ishonch, mo'l ko'lchilik, hani o'ta qurg'oqchilik bo'lmaydi, suv mo'l bo'ladi degan ko'p narsa beradida. Yorug'lik, свет. Biz hali Qirg'izistonda shunga bog'liqlik uchun, tog' zonasida yashaganimiz uchun tog'larga yog'ayotgan qor zapas, oziq ovqat zapasiga o'xshab turadi. Menda ощущение turaveradi shunaqa. Shunga shuni bo'lishim keldi. Qor yog'ganda baringlarda shunday ощущение bo'ladi, sezim. Mo'l ko'pchilik, suvning ko'pligi, oziq tulikning ko'pligi deganday tog'larimizda qorlar.